Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Savol, xudkushlik nima va buni qilishlik joizmi debdilar. Bu hozirgi zamon axborot vositalari orqali o'zbek tilida shu xudkushlik deb tarqatilayotgan narsa. Ya'ni bir inson, musulmon inson kofirlar safiga kirib, o'zini qurbon qilishi. Mana shu narsani ular hozir xudkushlik deb tarqatishyapti. Bu narsani shar'iy hukmiga qaraydigan bo'lsak, hozirgi ulamolar deyarlik ahli haq bo'lgan ulamolar hammalari bu masalaga ijozat berishgan. Faqat buning zobitlari bor, ya'ni qoidalari bor. Birinchidan, bu xudkushlik degan o'sha mu'min inson, musulmon inson kofir safiga kirib o'zini qurbon qilishligida birinchi o'rinda shu mu'minni o'zi kimligini biz bilib olishimiz kerak. Ya'ni bu mu'min o'zi nima uchun qilyapti shu ishni? Unga birdan bir jon berilgan. Alloh subhanahu va taolo huzurida so'ralgan. Ehtimol shu jon uni abadiy yoki abadiy bo'lmasa ham shu jahannamda azoblanishligiga tortib ketishligi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, avvalman tus'ar bihimun nar, jahannam qizdiriladigan 3 kishi eng avvalgi kishilardir deb shulardan birini shahid deganlar. Buni Alloh subhanahu va taolo qiyomatda tiriltiradi. Unga ne'matlarini tanitadi. Nima qilding shukronasiga deydi. Seni yo'lingda qurbon bo'ldim deydi. Alloh subhanahu va taolo yolg'on aytding. Odamlar seni shahid deyish uchun, odamlar seni ko'rib qo'yishlari uchun, odamlarda oldi shijoatingni ko'rsatish uchun qilganding, senga shunday deyildi deydi. Keyin jahannamga sudrab otilinadi. Shuning uchun bu amalni qilayotgan inson birinchi o'rinda shu birdan bir joni qayerga qarab ketyapti. Quruq shu qiziqqonlik bilan quruqqa uning bir nomi chiqishi uchun, quruqqa uning shu sharafi ko'tarilishi uchun, odamlar tilida doston bo'lish uchun qilyaptimi yoki Alloh subhanahu va taoloning kalimasini oliy bo'lish uchun qilyaptimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Ma min kalimin yuklam fi sabilillah, Alloh alam biman yuklam fi sabili." Har qanday jarohatki Alloh yo'lida jarohatlansa inson, lekin Alloh biladi kim Alloh yo'lida jarohatlanyapti deganlar. Ya'ni qiyin Alloh yo'lida xolis qilishlik jarohatni mu'min inson. Shuning uchun bundan ogohlantirganlar. Man qatala li takuna kalimatulloh hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Man qatala li takuna kalimatulloh hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kim jang qilganda Allohning kalimasi oliy bo'lsin debgina jang qilsa, ana shu Alloh yo'lidagi jang deganlar. Shuning uchun mu'min insonni nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Bu birdan bir insonning oxirgi amali. Shuni shayton uchun qilib qo'ymaslik kerak. Allohning kalimasi oliy bo'lish uchungina qilish kerak. Mana bunda inson shuning uchun iloji boricha bu narsani maxfiy qilish kerak. O'zini suratga olib, mana men deb chiqarmasligi kerak. Toki amalis o'zida sobit qolsin, riyo aralashmasin unga. Ikkinchidan, bu insonning niyati shu dunyodan tezgina qutulib olish bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini siyratiga qaraylik. Ularda mana Xolid ibn Validga o'xshagan sahobalar umri bo'yi jangda o'tdi. Maqsadlari faqat jangga kirishda ana shu inson o'lib ketishi emas edi. Maqsadlari Allohning kalimasini oliy qilib chiqish edi. Mana bu narsada inson e'tiborli bo'lish kerak. Faqatgina bir osongina qutulib olish emas maqsad, Allohning kalimasini oliy qilish. Allohning kalimasini oliy qilishingiz gohida jon berishingiz bo'lsa, Allohning kalimasini oliy qilishingiz gohida tirik qolishingiz bo'ladi. Tirik qolib oliy qilishingiz bo'ladi. Bu narsada shuning uchun inson niyati to'g'riladi. Uchinchidan, bu amaliyotda, ya'ni o'zini kofirda ichiga kirib qurbon qilayotgan inson nima unga manfaatliroq, shuni aslida o'ylab qilish kerak. Ya'ni shu inson bir boshqa ham qilsa bo'ladigan ishni qilib, bir olim inson o'zini shunaqa qilib, masalan, bir jamoat ichiga kirib o'zini qurbon qilsa kofirda ichiga. Ha, bir oddiy inson ham qiladigan ishni bu olim qilib nima qiladi? Olim o'zini ishini qilsin edi, masalan. Yoki bir katta bir qo'mondon inson, askarlarda bir qo'mondoni, hammaga kerak tajribasi bilan, siyosiy tajribasi bilan va urush taktikasi bilan kerak bo'lgan bir inson kirib, shunaqa qilib o'zini qurbon qilyapti. Unaqa inson yetib chiqishiga qancha vaqt kerak edi, masalan. Bu inson nima qiladi buni qilib? Ya'ni Alloh subhanahu taoloning shahidligidan so'rashligi bu yaxshi narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunga buyurganlar hattoki. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, kim agar
Man lam yaghzu wa lam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata mitatan jahiliya. Kim g'azot qilmasa, hech nafsida g'azot qilish ham bo'lmasa, jahiliyat o'limi bilan o'lim topdi deganlar. Inson nafsida ozil qiladi, lekin o'z navbatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytganlarki, man tamanna shahada man sa'allohu shahadata ballagahu Alloh manazil shuhada wa law mata ala firashi. Aw kama qala sollallohu alayhi vasallam. Kim haqiqiy Alloh subhanahu taolodan so'rasa shahodat, haqiqiy so'raydi. Ana shunda kerak bo'lsa keyin bir kun to'shagida o'lsa ham Alloh subhanahu va taolo uni shahodat manzilatiga yetkazadi deganlar. Shuning uchun bu inson o'zini qadrini, martabasini bilib o'zini o'rniga qo'yish kerak. Oysha radhiyallohu anha aytganlaridek, amarona Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an nunazzila an-nas manazilahum. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga buyurdilar, odamlarni o'zini manzilatiga qo'yinglar. Hamma o'zini o'rniga qo'yinglar. Ana bu hamma qilsa bo'ladigan ishni kelib katta bir qo'mondan tajribali 10 yillik tajribasi inson qilib bizni o'zidan mahrum qilmasin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga aytganlaridek matti'na bik deganlar. Abu Bakr radhiyallohu an muborazaga chiqib yakka-yakka jangga chiqib urushaman bir kofir bilan deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sen bizga keraksan biz bilan turgun deganlar. Demak mana buni asosi bor. Unaqa kerakli odamlar qilmaydi bu ishni. Endi bundan noto'g'ri tushunmasinlar, musulmon inson ya'ni keraksizi bo'lmaydi. Ya'ni keraklik deganda maqsadim bu muhimroq bizga, ya'ni foydaliroq bo'lgan odam o'sha foydaliroq bo'lgan ishini qiladi. Bu ana shu Rasululloh so'zlari sunnatlaridan kelgan hikmat mana bu. Endi mana shu birinchi o'rinda bu odamni holati, shu amaliyoti qilayotgan odam shu holatlardan o'tib keyin qilinishi kerak. Ikkinchidan shu amaliyoti qilinayotgan odamlar qilayotgan tushunarli qilinayotgan, ya'ni kimga qilinyapti? Bu albatta kofirga qilinadi. Albatta shu kofirga qilinayotganda ham zarar beradigan imkoniyat bo'lgan kofirga qilinadi. Ya'ni bir to'dalashib o'tirgan bir gala kofirlar deylik. Bu kofirlar sizga masalan hech zarar tegmagan kofirlar deylik. Bu kofirlar sizga hech qanaqa urush qilmayotgan. Bu kofirlar sizni dinizdan quvib chiqmagan. Oddiy bir kofir. Ana u kofirga qilishligingiz manfaatlikmi yoki sizga jang qilib qurollarni tishtirnoq bilan yopishayotgan kofirga qilishingizmi? Albatta shunaqa in kofirga qilinadi. Mo sizga zarar tegmay o'tirgan kofirga emas. Bu chunki aslida ijozat berilishligi nihoyatda tor doirada ijozat berilgan masala bu. Shuning uchun kofirga muhaqqaq zarba beriladigan kofirga, o'sha zarba berish kerak bo'lgan kofirga qilinadi. Va bu inson bir dona insonni o'ldirish uchun bitta jonini o'zini borib o'shaning ichida portlatib yormaydi. Bir dona kofirni o'ldiraman deb. Yildo agar o'sha bir dona kofir katta bir amir, katta bir qo'mondon kofir hammaga o'sha baloni boshiga olib kelayotganiga sabab bo'lgan kofir o'sha kofir bo'lsa, anaqa kofirda ichiga bir o'zi kirib ketib bo'lsa ham bir o'zini yo'qotish uchun qilishligi u ham ana bu o'rinda bo'ladi. Bu narsa xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ana shu ikki tomonni o'rganish kerak. Birinchisi qiluvchi odamni hukmi, ikkinchisi qilinayotgan odamlarni holati. Buni har bir jamoatdagi, har bir toifadagi o'sha amir buni o'zi o'lchay biladi. O'zi uchun voqelikka qarab shuni taqqoslay biladi. Qaysi joyda shu narsa o'rinli, qaysi joyda shu narsa o'rinsiz. Ana buni uni ishiga havola qilinadi. Endi ijtihodi bu hokimni. Uchinchidan, mana bu masalada asli shar'iy hukmni biladigan bo'lsak, ing'imosiy masalasi bor shariatda, ya'ni ing'imosiylik degani bir inson katta bir lashkar ichiga hamla qilib kirib ketishligi. Mana bu narsa shariatda joiz. Bu hech qanday ixtilofsiz joiz narsa. Ing'imosiylik, ya'ni bir mu'min inson minglagan lashkar ichiga o'zini urib yuboradi, kirib ketadi. Ana bu narsa hozir odamlar o'ylayotgandek notavonlik, parosatsizlik, hikmatsizlik, ahmoqlik degan narsa emas, balki bu to'g'risida oyatlar tushgan. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kathiratan bi'iznillah. Qancha-qancha oz kichkina jamoatlar Allohning izmi bilan ko'p jamoatlarni g'olib keladi. Bu oyat umumiy oyat bo'layotgan bo'lsa, xos oyatlar ham Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, va minan nasi man yashri nafsahu ibtigo'a mardatillah. Odamlardan shunday kishilar borki, Allohning roziligini istab o'zining nafsini sotadi Allohga degan. Ya'ni bu oyatda tafsirda sahobalar shunaqa tafsir qilishgan. Bu bir kishiki bir jamoat lashkarga hamla qiladi degan. Yoki haligi oyatda ham xuddi shu ma'no, innalloha ishtaro minal mu'minina anfusahum va amalahum bi anna lahumul janna. Alloh subhanahu va taolo mu'minlardan nafsi va mollarini sotib oldi ularga jannat bo'lishi evaziga. Yuqotiluna fi sabilillahi fayaqtuluna va yuqtalun. Alloh subhanahu va taolo yo'lda jang qiladilar, o'ldiradilar va o'linadilar, o'ldiriladilar. Va ana bu Alloh subhanahu va taoloni meni sotib oldi deyapti. Aslida chunki nafs kimniki? Nafs aslida Alloh subhanahu va taolo sizga bergan omonat. Endi siz omonatni egasiga qaytaryapsiz degani.
siz bunda dunyodan bezor bo'lganingizdan o'zingizni o'ldirayotganingiz yo'q. Biz uni aytdik, agar dunyodan bezor bo'lgandan qilayotgan bo'lsa, bu amal mutlaqo nojoiz. O'zini o'ldirgandan farqi yo'q. Innamal a'malu binniyat dedilar, shuning uchun ham. Amallar niyat bilan bo'ladi. Innamal kulli imrin ma nawa. Har bir inson qilgan ishidan qilgan niyatiga qarab bo'ladi. O'zini o'ldirish uchun, dunyodan qutulish uchun qildimi? Tamom, bu odam jahannamda. Va agar yo'q, o'zini o'ldirishmas, Allohning kalimasini oliy qilish uchun, Alloh bergan omonatni Allohning o'zining yo'lida o'ziga topshiribman desa, innamal a'malu binniyat. Inson niyatiga qarab amaliga mukofotini olaveradi. Bu narsa sahobalardan Abu Ayyub al-Ansoriy qissalarida mana misollar bor. Qostantiniya fathida Istanbulni fath qilishga kelgan paytda, Istanbul jangida Abu Ayyub al-Ansoriy va boshqa sahoba tobiinlar katta bir lashkar ichida o'tirganlarida bir inson chiqib butun lashkarga bir o'zi hamla qiladi. Odamlar subhanallohga insonga qarab subhanalloh mahyam deb baqirishadi. Oy, nima qilding sen? To'xta, mahlan, mahla. Shoshilmagin. Nega o'zingni urding? O'zingni halok qilding. Al-qobiyadihi ila tahluka, o'z qo'li bilan o'zini halokatga tashadi deb haligi insonlar uni ma'lumot qilib qo'ygan paytda Avoyo bilan so'ray aytadilarki, sizlar oyatni noto'g'ri tushunyapsizlar. Ya'ni o'zlaringni o'zqullaring bilan halokatga tashlamanglar degan oyatni noto'g'ri tushunyapsizlar. Bu oyat bizga tushgan, ansorlar jamoatiga tushgan. Va tulqu biydikum ila tahluka oyati, o'zqullaringni halokatga tiqmanglar degan oyat biz Alloh subhanahu taolo dinini aziz qilgach, endi biz o'zimiz ham hayotimizni to'g'irlab olaylik, dehqonchiligimizni qilib olaylik degan paytimizda tushgan bu oyat. Bu noto'g'ri ta'bir qilmanglar degan. Unaqa voqealar sahobalar siyratda ko'p. Xuddi shuningdek bu haligi Uhdud qissasida ham g'ulom, ya'ni bola podshohga o'zi qurolni o'qtarib tutqazib, mana meni otgin Allohning nomi bilan deb otsang meni o'ldirasan deb haligi bola podshohga o'zi o'rgatib beradi. Podshoh unga bismillah deb otib, keyin mana shu inson shunda shahid bo'ladi. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, afzalu shuhada indalloh rajulun qoma ila sultonin ja'irin fa amrahu wa nahahu fa qatala. Alloh huzuridagi eng afzal shahidlardan biri zolim podshohga turgan, amr ma'ruf qilgan, nahy munkar qilgan, uni o'ldirgan. Bu bilgan shuni o'ldirilishligini. Lekin mana shu inson amr ma'ruf nahy munkar qilib o'lgan. Shuning uchun afzalu shuhada deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Eng afzal shuhada. Yoki sohibu Yasin, Yasin surasidagi kishi, va ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qawmi ittabi'u muslim. Bir odam kelib shahar chekkasidan yugurib kelib, "Ey odamlar, payg'ambarlarga ergashinglar" deb turib payg'ambarlarni himoya qildi. O'sha insonni shu yerda majallab tashlashdi, qatl qilishdi. Alloh subhanahu va taolo u haqida nima dedi? Qiladi xulil janna, jannatga kir deyildi ana. Mana bu demak hammasi amalga ing'imosiya degani. Bir inson bir lashkar ichiga, bir qavm ichiga o'zini uryapti. Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Boriyda va boshqa ulamolar hammasi tarixda masalaga ittifoq qilishgan. Bir odam bir lashkarga hamla qilishi joiz. Agar birinchidan shunda kofirlar safiga g'ulg'ula solishni istasa, kofirlarga qalbiga g'ulg'ula kirsin. Toki bir musulmon kirib har zamon mana shularda bir xuddiki bir bo'ri kirib hammani payg'on qilib tashlagandek qo'rqib tursin. Alloh subhanahu taolo oyatda aytganidek, "Turhibuna bihi aduwallohi va aduwakum." Bir quvvat tutinglarki, o'sha quvvat bilan Allohning dushmanlarini ham, o'zlaringni dushmanlarini ham bo'lgan bu kofirlarni qo'rqib tutinglar degan. Ular bizdan qo'rqib tursin. Biz ulardan qo'rqib turmaylik. Ana shu uchun aslida bu narsa joiz. Har lahzada bu tashkil o'zini portlatadi hozir biz ichimizga degan xavf tursin ularda ichida. Wal yajidu fikum ghilda. Sizlarda ular qo'pollik, tahallik topsin degan. Bu narsalar Qur'on sunnatda bunaqa dalillar ko'p. Ashidda alal kuffar, Alloh subhanahu taolo sahobalar sifatida aytgan kofirlarga shiddatli ular degan. Undan boshqa oyatlar ham bu masalada bor. Demak, aslida mana bu kofirga zarbani qasd qiladi. Ikkinchidan, musulmonlarda ma'naviyatini ko'tarishni qasd qiladi. Ya'ni musulmonlar shijoatlanadi. Mana shu narsada musulmonlarga yanada bir g'ayrat keladi. Uchinchidan, kofirlarni mana bu yerda qurol yarog'ini daf qilishlikni qasd qiladi. Ya'ni xususan hozirgi zamonlarda kofirlar bir erkakcha urushmayapti. Bu urushuvlar, ya'ni bir erkakcha urushuv emas, oldingi zamonlardek qurol bilan qurol urushadigan, ot bilan ot urushadigan, ular hozir nomardlik bilan urushyapti. Ya'ni musulmonlar qo'lida mavjud bo'lmagan qurol bilan, musulmonlar qo'lida mavjud bo'lmagan himoya bilan, mana shu himoyalanishlik imkoni bo'lmagan narsalar bilan urushyapti. Ana bu holatda endi musulmonlar qarab turmaydi. Daf qilishlik insonni uyiga hujum qilgan insonni daf qilishlikda shariat buni xohlagan narsa bilan daf qilishga ijozat bergan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bir kishi so'raydi, "Ya Rasululloh, inja ahadun yuridan yaqud mali?"
Ya Rasululloh, bir kishi kelsa meni molimni olmoqchi bo'lsa uyga kirib nima qilay deydi. Rasululloh, berma deydilar. Urushsachi deydi. Urush deydilar. O'ldirsachi meni, sen shahidsan deydi mana. Anda men o'tirib o'ldirib ketaversin seni demaydi. Urush deydi. Urushib o'ldirib qo'ysa keyin shahidsan deydi mana. Agar men o'ldirini o'ldirsam desa Alloh yiroq qilsin deydi. Ha, demak kerak bo'lsa mana bu inson bitta uyiga hujum qilganda shu holat bo'ladigan bo'lsa, butun musulmonlar mamlakatiga kofir hujum qilib bosib kirganda, endi sen qarab o'tiraver, sen hozir kuching yo'q, hozir qarab o'tiraver, bu hikmatsizlik, go'r yer degan gapni qilmaydi. Musulmon inson qodir bo'lgan narsasi bilan daf qiladi. Yuqorida aytilgandek, Alloh uchun nafsini sotadi. Alloh bergan omonatni Allohga o'zini yo'lida qaytaradi. Niyat xolis qilib yuqoridagi shartlari bilan qaytaradi. Alloh subhanahu taologa mana bu narsa sahobalar sirati ko'p Baro radhiyallohu anhu qilgan amallari bilan men hozir ishora qilib qisqa-qisqa bu narsalarga o'tib ketyapman. Bundan boshqa ham bir qancha dalillar, ulamolar fatvolari, hozirgi zamon ulamolari Shayx ibn Boz, Shayx ibn Usaymin, Shayx Alboniy, Shayx Sulaymon ibn Alvan, fakkallohu asrohu va rahimahumulloh ajma'in, Shayx Abu Ishoq al-Huvayni, Shayx Mustafa al-Adawi, boshqa bir qancha-qancha ulamolar bu narsalarga ijozat berishgan, fatvo berishgan va endi aslida bu jihod maydonidagi ulamolar hammasi bu masalada ittifoq. Hozirgi kunda anka al-azab, dushmanga eng qattiq beriladigan zarba mana shu. Ya'ni al-amaliyya al-istishhadiyya faqat bi zawabitihi shar'iyya. Ya'ni shar'iy qoidalari bilangina qilinchi ke bu narsani yuqorida o'tilgan ko'rinishlarda va musulmonlarga o'shani foydasi bo'lishi kerak, zarar emas. Vallohu alam.